بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى وزن كلام خديمنا تلاوتنا يشتر من وقت من محتمل ورشيك نحب في الجنة نوزق بيحد بيعدد حمد خنولا وزاد Parvardigar olamni payg'ambari siz bilan bizlarni hidoyatimizga sababchi bo'lgan bo'lgan zot payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamga xudo e'tibori va taoloni rahmatlari, salomlari, beadad, behisob durudlari bo'lsin. Bugun qo'limizdagi kitob Hazrat Taqiy Usmoniy kecha suhbatda kitoblarini eshitgan zotimiz Hazrat Taqiy Usmoniyni bir kitoblari nihoyatda chiroyli bob ayollarning haqqi haqida ularni haysiyati, ularni qay darajada zarur narsa ekanligi haqida gapirgan ekan. Nihoyatda juda ham go'zal bob gapirgan ekan, lekin afsuski juda ham ko'p ekan. Agar uxlab qolmasalaring ko'raman. Uxlab qolsalaring xotimdan qo'rqaman deganlarga javob beramiz. Qani kishi? Biz eslatib o'tadigan bo'lsak, odam sohbatini tinglab turgan odamni darajasiga qarab turib keyin gapni qabul qiladi. Arablarning gapi bor, kalamul muluk, mulukul kalam deydi. Podsholarning gapi gaplarda ham podshosi bo'ladi deydi. Podshoning gapi gap, o'sha gapni oddiy bitta fuqaro gapirsa biroq bir tinglamaydi, lekin oddiy gapni ham shu podsho gapirsa, podshoga alohida orqacha e'tibor bermasin. Nimaga? Gapiruvchi martabasi ulug'. O'shaning uchun bu haqida bu kitobni egasi haqida kim desangiz 1939-yil tug'ilib dunyoda tavallud topgan, hozir ham hayot. Hindiston mamlakatida 50 mingta madrasa bor. 50 mingta madrasa Hindistonda davlatda. Hindistondagi 50 ming madrasaning ilmini chetdagi hamma ilm bu qay darajada mubolag'a gap, lekin bir odamning darajasini ko'z oldiga keltirish uchun kifoya qilgudek bir ibora. Hindiston madrasalarining mudarrislarining hammasini ilmini yig'ib kelganda bitta taqlid usmoniy bo'lmaydi. Ilmiy madrasa ilmiy o'rganda bitta taqlid usmoniy bo'lmaydi. Nima uchun shunaqa? Chunki biz kecha nomlarni zikr qilib o'tgan Ashraf Ali Tahonaviy rahmatullohi alayhi 1.5 mingta kitobni yozgan zot og'ziga tupurgan ekan tug'ilgan vaqtlarida. O'sha zot xotinlarni haqida juda ham chiroyli zarur narsani xususan suhbatini boshida bandani haqqi haqida gapirib turib, orqasidan keyin xotinni haqqi haqida gapni ulagan. Gapni boshida, suhbatlarning boshida Xudo taboraka va taolo surai Nisodagi bitta oyatini keltirgan. A'ud billahi minashaytonir rojim va ashiruhunna bil ma'ruf. Bitta oyat. Ular bilan deydi. Ya'ni xotinlar bilan ma'ruf bilan hayot kechiring degan. Ma'ruf yo'liga binoan hayot kechiring. Yana bir joyda Xudo taolo aytadi: "Va la tastati'u an ta'dilu bayna an-nisa'i wa law harastum fala tamilu kulla al-mayli fatadharuha kal-mu'allaqa." Rasa asadil bo'lganingizda ham xotinlaringiz orasida adolat qilmaysiz, endi bittasiga yon bor bosib, yon bosib bormang, nargisi muallaq bo'lib qolmasin deb. 2-3 ta xotini bor odamlar edi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamni bitta hadislarni bundan keyin keltiradi. O'sha hadisda tarjimasidan oldin mana bu narsalarni kitobni sohib arz qilaman. Avval shundan tanib bilib oling deydi. Dunyoda ikki haq bor. Bittasi Xudoning haqqi bor, bittasi bandaning haqqi bor. Xudoning haqqida kechirib yuborishlik oson. Unga bitta yig'lasangiz bo'ldi. Unga bitta istig'for etsangiz bo'ldi. Tavba qildim, Parvardigor, ikkinchi ham emas shu narsani nadomat qilsangiz bo'ldi. Kechirib yuboring. Ammo bandaning haqqini Xudo yig'lasidan kechirmaydi. Shahid bo'lursidan kechirmaydi. Holing shahidda hamma gunohni Xudo kechiradi. Endi bandaning haqqi shunaqa og'ir narsa ekan. Bandaning haqqini muomalasi qancha qattiqlashib, qiyinlashib borgan sari bizni hayotimizda undan shu darajada befarvolik kuchayib boryapti. Qattiq bo'lgan sari odamlar o'sha darajada bundan befarvo. Hatto odamlar din deganda namoz, roza, zakot, hajni o'zini din deb bandani haqqini umuman dindan chiqarib yubordi.
oilaviy hayotdagi er xotinni o'rtasidagi bo'layotgan haqlarni undan dinga aloqasi yo'q odam deb hisoblaydigan bu qonun. Buni bittagina misol keltirib beraman deydi. Odamlar aroqxo'rlikka ba'zi bir odam mubtalo bo'lib qolgan bo'lsa, ozginagina dindan natijasi borada ham haligi odamdan jirkanadi. Ha, yana masal deydi. Shuna yomon qilyapsan. Buni yomon deydi. Hatto o'sha aroq ichib turgan odamni o'zi ham qilayotgan ishini yomonligini o'zi ham biladi. Xudo harom qilgan narsani qilib yuribmanda deydi. Dilida afsus borligi qilaveradiyu, afsus bilan qiladi. Yana bir odam bor. U odam g'iybat qiladi. G'iybat qilib turgan vaqtida g'iybat qilishlikni mag'ada tomosha qilib turganlar birortasi yomon ham demaydi, qilib turgan odamni qiladigan ishidan afsuslanmaydi. Dunyo va haligi bandana haqqi bu. G'iybat qilishlik bandana haqqi bu. Ya'ni bandana haqiqatda poymol bo'ladi. Qilib turgan odam ham bunga parvo qilmaydi, ish turgan odam ham bilmaydi, chatalash qilyapti demaydi. Balki ko'rsangiz, o'sha aroqni harom qilgan Qur'onning o'zida g'iybatni Xudo shunday harom qilganki, aroqda bayon qilinmagan sifatlar bilan uni bayon qilgan. Odamni bo'shini ish bilan teng degan. Lekin shu darajada katta gunoh ham bizni ulug'ulug' odamlarimiz majlisi ham bundan xoli bo'lmay qoldi. Hammasiga borsak, g'iybat bor. Nimaga? Chunki haligi namoz, zakotni ibodat deb turib, din deb turib, undan boshqani dindan chiqarib yuborishlikdan bo'ldi shu ishlar. Bu dinga aloqasi bor narsa, bu ham g'iybat qilish degan, shuni din gunoh deb aytgan narsa degan narsa odamlarning xayolidan ko'tarilib ketdi. Payg'ambarimiz alayhi salot va salomni yonlariga umrlarining oxirida Jabroil alayhi salot va salom kelganlar. Odam shaklida kelganlar. Janob Rasululloh huzurlarida o'tirgan hamma sahobalar uzoqni odam shaklida kirib kelganlardek ko'rishdek baxtga muyassar bo'lgan. O'shalarning ichida Hazrat Umar roziyallohu ta'ala ham bo'lganlar, shu hadisni Hazrat Umar rivoyat qilganlar. Iymon islom haqida so'rab bo'lgandan keyin Hazrat Jabroil alayhissalotu vasallam payg'ambar alayhissalotu vasallamdan ihson haqida so'ragan. Ihson deganda buni haqqi sunnat deyish bilan xolos. Lekin asl ihson deb turib, go'zal ish qilish deydi. Go'zal ish qilish. Lekin u kishi payg'ambar alayhissalotu vasallamdan ya Rasululloh, ihson nima deb so'raganda janob Rasululloh bergan bitta javoblari bor. Ihson deb turib, do'stim, anta'budalloha ka'annaka tarohu. Sen Xudoga, Xudoni ko'rib turgandek ibodat qilishingni otini ihson deydi. Shu tariqatdagi nihoyatda katta maqom bu. O'sha maqomga chiqib borishning o'zi katta avliyolik. Ihson maqomga chiqmasa, har ishini o'qib ibodat qilib turganda, Xudoni ko'rib turib, payg'ambar Xudo meni ko'rib turib turgan aqida bilan ibodat qilishlik bu maqom juda katta maqom. Biz shu nomlarni zikr qilgan shu kitobning egasi Taqi Usmoniy rahmatulloh alayhi bir ustozlari bo'lgan, pirlari bo'lgan doktor Abdulhay deydilar shu otini. Yaxshi odamni otini bilib qo'ygan yaxshida. Yaxshi odamni otini ishsiz qolarni qalbi eriydi. Maqsum opa olsa kim sog'inmaydi masalan. Xuddi shunga o'xshagan. Shu doktor Abdulhay rahmatulloh alayhi o'sha bu kishini og'ziga tupurgan Ashraf Ali Tahonaviyni 74 ta pir muridlaridan bitta murid. O'zlari doktor bo'lganligi uchun doktorlik bilan nomi chiqardi, pir bo'lgan. Oldin doktor tabib bo'lgan, keyin borib tariqat bobida shikotda shayx bo'lib ketgan. Shu kishi aytarkanlar, doktor Abdulhay. Bir kuni bu kishining yonlari bir odam kelib aytdiki, hazrat debdi, alhamdulillah, ihson maqomiga ko'tarildim debdi. Ihson maqomiga, ya'ni har ibodat qilib turganda Xudo meni ko'rib turibdi-yu, men Xudoni ko'rib turibman-u deydigan maqomga chiqib oldim men debdi. Keyin Hazrat doktor Abdulhay aytdilarki, muborak bo'lsin debdilar. Bu nihoyatda katta ne'mat. Lekin men sizdan bir narsani so'ray olaychi. Ihson degan daraja o'sha martaba sizda faqatgina namozda bormi yo bola chaqa bilan gaplashda ham bormi debdilar. Xotin bilan gaplashtirganda shu muomala bormi ihson degan maqomsa? Ya Hazrat, u janob Rasululloh Hazrat Jabroil alayhissalotu vasallamni gapirib turganlarida Allohni ko'rib turgandek ibodat qilishliging deganlar bu xotin bola chaqa bilan gaplashding demaganlar-ku debdi. Ye deb tushatgan ekanlar. Ana shunaqada odamlarda fahmi kamayib ketib, faqatgina namozni o'zini ibodat deb qolgani uchun men sizdan hamisha savol so'radimki, xotin bilan gaplashib turganingizda o'sha maqom bormi sizda? Xudo ko'rib turibdi-ku, mabodo zulm qilib qo'ymay, bola chaqaga xotinimga degan narsa bormi? Deb bandi bo'ldingiz, sizning gapingizda u sizni maqomingiz noqis aniqdilar. Siz maqomingiz noqis. Xudo ko'rib turibdi deganda har bir masalan do'konda o'tiribsanmi degan bu kishi. Do'konda o'tiribsanmi, tijorat qilyapsanmi? Xudo ko'rib turibdi degan maqom senda bo'lmasa, sen ehson yo'q senda deb ekanlar. Shu maqomga yetib borganing yo'q sen. Dehqonchilik qilib turganingda sen Xudo ko'rib turibdi demasang, u maqomga umuman yetib borganing yo'q degan. Taqi Usmoniy gaplari bor. Rasul Isa alayhi vasallam chiroyli gap aytgan. Makkaga borganimda deydi bu kishi.
bir dükkandan dedi materyal organı kirdim dedi. Materyalde ben almakçı bu yanı materyalde ahtarıp dükkancı aldım bir 20 rulandı tokup taşıdı. Açıp açıp taşıdı dedi. Ağır 20 açıdan bir tasmini makbul kirdi telledi. Kim o adam etti ki şu yaktı mı sizi dedi. Dükkancı. Ha yaktı dedi. Narxini bilaylikda, narxi shuncha. Narxi ham ma'qul. Hammasi ma'qul keldim. Nechta metr olasiz shundan dedi. Ha, 10 metr olaman. Bo'pti. Mana shu materiallar yoqdi, mana shu narxga yoqdimi sizga? Yoqdi. Bo'lmasa, ro'parabdi do'koniga kirib, o'sha do'kondan shu materialdan bor, ishdan kira olaveray debdi. Keyin hamma sizdan o'lchatib, sizni do'koningizda ko'rib, u do'konda nima qilaman bor debdilar. Keyin men chiqib borib olaveraymi, shu do'konda ham bor debdilar, qaytardi. Yo'qmanga sirni ayting buni. Nima sabab? Men shuncha yil sarbimdan u yoqqa o'taman, nima undan so'rab shu materiallarni boshqa tarafga ketib olaman? U meni qo'shnim debdi. Ertalabdan beri qarab o'tiribdi, hech narsa sotganim bechora debdi. Xudo oldiga borsam men nima deyman debdi. Men ertalabdan beri anchagina bola chaqam yetib turib narsa sotib oldimman debdi. Xudo tabarak va taolo va sohibi bil jam degan yoningda yurgan odamning haqqini rioya qilasan degan debdi. Ana shunaqa maqom Xudo ko'rib turibdi-ku, Xudo oldiga borganda nima deyman degan maqom o'sha do'koningizga ham sizga bo'lmasa, u ihson degan maqomga siz borganingiz yo'q hali. Endi qara. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın huzurlarından gelip bir adam bir ayol hakkında soruştu. Kiçesi yukarı namaz okuyarken, ruza tutarken, zikirler kılarken, tahbihler kılarken o şu adamın ayolunun hakkında soruştu. O aşağı ayol kanak hangi? Kısma kanka bana, daim ibadette. Cenab-ı Rasul'a soru gene geldi. Koşunlar bile kanak iken diye geldi. Ha koşunlar bile yaman diyor. Ahli cehennemi diye geldi. Ahli cehennem bu adam. Xuddi shunga o'xshagan bir kun bir odam kelib bir ayol haqida so'ragan. Odatiy namoz o'qiyotgan farz namoz juda nari borganda shundoq muakkadalar o'zini ado qiladi-yu, lekin tasbihi ortiqcha tilovat qur'onlar ham yo'q. Qo'shnisi bilan yaxshi degan u odam ayol jannatda degan. Demak, bu kishi aytmoqchi bo'lgan gapi, odamlar faqatgina namozni o'zini ibodat dinni yurdi-yu, undan din bo'l, dinni qismidan dinni juda ko'p narsalar bor hali. Birovda haqqi asosiy qismlardan u haligi aroqxo'rligi o'xshagan narsalar Xudo kechirsa ham, ammo bandani haqqini Xudo kechirmaydi, so'rab olar hammasini. Bitar aslanı bir varış kereyim. Peygamber aleyhissalatü vesselam ashabının içinde bir günü muflis deyip kime itar edilir, var mı dediler? Muflis diyen iflas diyen gepten çıkardı. İflas. Arap'ın iflas edilir. Kulde hiç nefsası kamasliğine vardı, iflas deydi. Kulde hiç nefsası kamaya adamı muflis deydi. Muflis. İflas diye gelsin diyen. Ne deydi? İflas mı bana adam? Yani muflis. Herhalde Peygamber aleyhissalatü vesselam sorarlar ki muflis deyip kime itar edilir. Allah da ashablar işte ki, Rasulullah müflis ettirip, bu da işte sadık ama adam müflis etti dedi. Cenab-ı Rasulullah, yok dedi ki, müflis de kime etti dedi, bir valim ben bana. Kıyamet kaim bu. Kıyamet kaim bu yönde, bir adam var. Tağ de, tağ de, yakşirilerdi, kutarı kudarı aldı ikilerdi. Kirp git hemen, doğru cennet geliydi. İndik sakıta başlayın. Bu bir tersini gıybet geldi. Keldi. Fül yok etti. Pul bersa ki pul berib rozi qilsa. Pulni o'rniga Xudo taborak va taolo u olamda soat qo'yib qo'yadi. Soat qo'yib qo'yadi-yu, hali g'iybat qilgan ozgina soat beradi. Falonchining haqqini urgan. Mana shu tarozida o'tirgan odamlar ishgacha qiyin bo'lib ketadi shunaqada. Tarozida o'tirgan odam. Ana shu birovda haqqini urganda mana haqqini urib qo'ygan ekan, endi biz mana qiyomatga endi biladi endi falonchi haqqini urar ekan, mazlum bilan zulmini biladi, zolim bo'lsa qilgan birovga qilgan zulmini biladi. Endi hali mazlumligini bilib qolgandan keyin darrov ozgina joyda ham savob olib qolishni ilojida umidida bo'ladi-yu, bora haligi odamdan keyin haqqi o'rniga savobdan olar olib, oxiri hech narsa qolmaydi janob do'stlar, hech narsa qolmaydi. Tog'day tog'day savoblardan hech narsa qolmaydi. Lekin haqdorlar hali tugagani yo'q deydi janob do'stlar. Darsi tugadi-yu, haqdor tugagani yo'q. Endi haqdor kelsa, parvardigor olam hukm chiqaradigan, endi gunohidan olib buni yelkasiga yuklaydi demak. O'sha haqdorni gunohini olib uni nimaga yuklaydi? Uni jinoyatchini ustiga yuklaydi. Janob Rasul aytadilarki, ana buni haqiqiy muflis. Tog'day tog'day savoblarni olib kelib, tog'day tog'day gunohni ko'tarib qaytib ketaveradi deganlar. Buni odam muflis. Nima uchun? Bandani haqqi rioyasini qilmagandan bo'lmasin. İslam fikrini alsangiz, İslam kanunşunaslıylar kitaplarını açsangiz, bu kişi etedik ki, Hidaya diyen kitap kim bilmeydi ki? Hidaya, dünya bilmeydi. Hidayanı tört kısımda bulutur üyeler, Huzar Rahmet, Burhan, Mardinan yazıyorlar. Tört kısımdan başıda taharet, namaz, roza, zekat, hac. Bitti kısmı ibadet ki gari. Bitti kısmı ibadet. Kagan üçte kısmı, hemen benden hakkı geçiyorlar.
uchta qismi bandani haqqiga, faqat bitta qismi to'rtdan bir qismi ibodatga, qolgan hammasi muomalatga, uydagi oilaviy bog'liqlar, nikoh, taloq masalalariga bag'ishlanib ketgan. Endi ana shu haqlarni haqida bildingiz. Haq shunaqa qo'rqinchli, kechirilmaydigan, tavba qilsang Xudo kechirmaydigan narsalarni bildingizmi? Endi biling deydi. Kitobda egasi o'sha Xudo kechirmaydigan haqlarni bittasidan xotinni haqqi turadi. Xotinni. Xotinni nima haqlari bor? Endi bu yog'i bilan. Payg'ambar alayhisolatu vasallam dunyoga kelishlaridan oldin xotin degan narsani umuman qadr qiymati bo'lmagan. Bo'ri bilan qo'yni o'rtasida qay darajada muomala bo'lsa, erkak bilan xotinning o'rtasida ham shunaqangi muomala bo'lgan. Xotinning haqqiga oilaviy muosharatdagi muomalalarga umuman rioya degan narsa qolmagan. Qachonki payg'ambar alayhisolatu vasallam keldilar, keyin hammaning haqqi haqlandi. Er ham er o'rnida, xotin ham xotin o'rnida turayotgan bo'ldi. O'shaning uchun kitob sohibi o'zini kitobini boshida va arshuhunna bil ma'ruf degan narsani keltirdi. Chetga kelib turgan narsa yodimga keladi, buni hazrati Hoji Muhammad Axtar degan zot aytgan. Gunohni asli gunoh tojicha gap, gunoh degani. Savob arabcha gap. Gunoh degan lafz Qur'onda kelmagan. Masalan, ism degan lafz kelgan, lekin ko'proq o'rinda Xudo taolo va taolo yomon ishlarni, yomon gunoh narsalarni munkar deb yod qilgan. Munkar deb. Yaxshi ishlarni Xudo taolo ma'ruf deb yod qilgan. O'shaning uchun yaxshi ishga buyurib, yomon ishdan qaytarish haqida amr ma'ruf nahy munkar deydi. Yaxshi ishga buyurmoq, yomon ishdan qaytarmoq. Shu ishni, masalan, arab tilida asli yaxshi ishni otini xayr deydi. Xayr, masalan, xayriyatmi ishlar deydi. Masalan, o'sha xayriyat Hayriyat ki degani o'sha yaxshiki, yaxshi ham degani, hayriyat ham shuna bo'libdi degan gap, o'sha yaxshi ham degani. Endi yaxshi degan lafzni uniga Xudo e'tiborak va taolo go'zal ishni ma'ruf deb yotgan, yomon ishni munkar deb yotgan. Lekin ma'ruf degani aslida tanish odamni ma'ruf deydi. Ma'ruf va mashhur deydi-ku. O'sha tanish odamni ma'ruf deydi. Notanish odamni otini arablarda munkar deydi. Endi qarang. Qur'onning go'zalligini qarangki, Xudo e'tiborak va taolo yaxshi savobli ishlarni Qur'onda ma'ruf tanish deb turib, gunohni notanish deb yozgan. Ya'ni bu savob ish hammaga ham tanishdek. Tanish odamni oldirib bir ish qilishdan xijolat bo'lmaydi, o'zingizga-da. Savob ish shunaqangi bo'ladi, qilish bilan odam ishdan xijolat bo'lmaydi. Ammo gunohchi, gunohni notanish bu. Insonning qalbi, insonning ruhi aqli undan jirkanadigan narsa. O'shaning uchun notanish odamni oldida bir hikmatda xijolat bo'lib o'tiradi, yomon ish qilmay turasiz, keyin tanishib qolgandan keyin har bir vaqtda yuboraverasiz keyin oldida. Tanishib qolgandan keyin bo'ladi bu ishlar. Endi kitobda sohibi nima deydi? Biling deydi. Gunoh siz bilan meni ruhimga shunaqangi notanish narsa. Cho'ntagingizda to'la pulingiz bo'lsa, ko'pchilikni ichiga kirsangiz, hamma odam tanish bo'lsa, illo bitta odam notanish bo'lsa, mabodo shu notanishda shu o'g'il emasmikin deb xijolat bo'lib o'tirasiz deydi. Notanishda u deydi. Ammo sizni cho'ntagingizda pul bo'lmasa, dunyo hammasi notanish bo'lmaydimi, faroizga kelmaydi. Chunki u da o'g'irlab qo'ygan narsa yo'q. Hammasi atrofingizda notanish bo'lsa, kelaversin notanish bo'lsa, men shuni ham yo'q deysiz. Xuddi o'shanga o'xshagan, agar sizni qalbingizda, cho'ntagingizda pul bordek iymon bo'lganda, gunoh ham notanish, gunohdan ham qo'rqardingiz deydi. O'g'irlab qo'ysangiz, u notanish ekan, mavod o'g'ir bo'lsa-chi dedingiz. O'sha iymon degan narsa baquvvatmaslik uchun uncha-muncha gunohdan qo'rqmayapsiz. O'g'irlab qo'yishdan andisha qilmayapsiz. Qanaqa gunoh bo'lsa ham qilaveraman deyapsiz. Keyin shu yerda Xudo taolo va taolo va ashiquhunna bil ma'ruf degan oyatida ayollaringiz bilan ham shunaqa tanish narsa bilan muomala qiling deydi. Bobodi gunoh bilan notanish narsa bilan insonni jirkantiradigan narsa bilan muomala qilib qo'ymang deydi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam sizlarning ichlaringizda eng yaxshilaringiz xotinlariga yaxshilaringiz, men sizlarning ichlaringizda eng xotiniga yaxshilaringizman degan ekanlar. Sizlarning yaxshilaringiz, eng yaxshilaringiz xotiningizga yaxshingiz, sizlarning ichida eng xotiningizga yaxshilaringiz men. Qur'onda ba'zi bir narsalar borki, uni londa-londa kichkina-kichkina qilib gapirib ketilganda, uni tashrihi, uni sharhini qilib berish, bayon qilib berishni Xudo taolo janoblarga topshirdi. Namoz o'qing, namoz o'qing, nechta joyda Qur'onda namoz o'qing degan.
lekin bog'dod 2 rakat, asr 4 rakat degan oyat Qur'onda yo'q. O'zi asr farz Qur'on bilan sabitdir. Qur'onda shom 3 rakat degan oyat yo'q. Namoz o'qing, namoz o'qing, zakot bering. Tamom, shu bor xolosda. Qolganini bayonini hammasini janob Rasululloh qilib berganlar. Ammo er bilan xotin o'rtasidagi nozik-nozik joylargacha Qur'on o'zi bayon qilib bergan. Kichik-kichik joylargacha nima qilish kerak? O'rtada gap qochib qolsa nima qilish kerak? Iltimos kimdan birinchi boshlanish kerak? Qanaqa qilib yarash etish kerak? Kimlarni o'rtaga qo'yish kerak? Hammasini bayon qilib bergan. Endi er bilan xotinning o'rtasidagi taalluqotlar, o'rtadagi aloqalar, rabitalari shunday narsaki, Qur'oni Karim uni nozik-nozik juzlariga, juzviy masalalargacha ochiq-oydin bayon qilgan. Keyin payg'ambar alayhisolatu vassalom uni yana shartlarini, bayonlarini o'zlari berganlar. Buning sababi nima? Buning sababi shuki, er bilan xotinning o'rtasidagi aloqa insonni uydagi hayoti tamom madaniyatni dunyoda bo'ladi. Tamom dunyodagi madaniyatni binosi er bilan xotinlikni o'rtasi ustidagi bilmani ustiga qoidavorni ustiga quriladi. Shu dunyo qatta dunyo hammasi nechchi yil xotinlardan tashkil topadi. Agar qoidavor harom bo'ladigan bo'lsa, har qanday harakatda ibodat ham, har qanday kishining past imorati ham hammasi salkunda borib buzilib ketadi. O'sha bizdagi o'sha qoidavorni Xudoy taboraka va taolo o'zi o'shancha Qur'onda alohida bayonlar bilan mustahkam qilib bergan to'ying bu imorat ancha vaqtgacha cho'dirsin. Ancha vaqtgacha bu shodob bo'lib obod tursin deydi. Undan keyin payg'ambar alayhisolatu vasallam hakimona uslub bilan ayol kishini qishiq qovurg'adan yaratilganligini haqida bayon qiladi. Ayol kishi qishiq qovurg'adan yaratilgan. Lekin ayol kishini qishiq qovurg'adan yaratilganligini janob bo'lsa yomonlash o'rnida zikr qilmaganlar. Sizni qovurg'angizning qiyshiqligi yomonligi emas, o'sha qiyshiqligi go'zalligi aslida. Ya'ni buni qovurg'angizdagi turbicha ulushni shunday o'chsa bo'lmaydi, bir choy bo'lib. Bundan qoniy narsa bo'lmaydi. Uni qiyshiqligi uni go'zalligi aslida. Ayol kishining o'sha qiyshiqligi go'zalligi. Agar ikki oyoq baravar tursa ham, uyda ikkita hokim bo'lib qolish kerak-da. U yerda tasdan qiyshiqroq bo'lib pastga turganda yaxshi. Monandi lom alif bo'lib tursa, bittasi alif bo'lib tasdan nomli qiyshiq turadigan bo'lsa, go'zalligi ana o'shanda bo'ladi. Ya'ni siz uni mazammat o'rnida janob Rasululloh xotinlarni yomonladilar degan deb o'rinda tushunib qolmang. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytganlarki, uni Xudo taboraka va taolo qiyshiq qovurg'adan yaratdimi? Foydalansangiz shu qiyshiqligicha foydalandingiz, agar to'g'rilaymansiz sindirasiz deydi. Sindirib qo'yasiz. Yana bir narsani biling dedi. Erkaklar uchun erkaklarning haqlarida juda ko'p ayib bo'lib turgan narsalar bor. Xotinlarning haqqlarida ular juda xunob bo'ladi. Maqtovga sazovor narsa. Erkakning ochilib yurishligi, boshiga yurishligi go'zalligi bo'lsa, ayol kishining ochilib yurishligi xunuklik. Xudo taborak va taolo xotinlarni Qur'onda maqtaganda innallazina yamunal muhsanatil ghafilatil mu'minat deb maqtagan. Bir mu'mina xotinlariki dunyodan xabari yo'q deb maqtagan. Xotinlarni dunyodan xabari yo'qligini maqtagan. Hech narsadan xabari yo'qligini xotinlarni maqtagan. Asha Faridaxonova aytadilarki, dunyoda mana-man degan katta-katta madaniyatni sohibasi bo'lgan ayollar, dunyoni hamma ilmini bilgan ayollar, ilmi hamma ilmi bilan yig'ishtirib kelganda, bitta musulmon xotin uyida balasini tarbiya qilib o'tiradi, dunyodan hech narsadan xabari yo'q, erda haqqini biladi, balaga qarashni biladi. Shuni bechorani ilmsizligini oldida bu ularni hammasi ilmi qurbon bo'lib ketsin deydi. Bir tinga olmayman ularning ilmini deydi. Xudo taboraka va taolo shuni maqtayapti-da, ularni dunyodan bexabarligini maqtayapti. Turdiyot aytadiki, zanon ro hamin basbuvat yak hunar nishinandu zoyand sheroni nar deydi. Xotinlarga bitta hunar yetadi deydi. Bitta hunar. Uyida o'tirib olib, sherdek o'g'illarni tug'ib, erda xizmatni qilib o'tirsa bo'ldi deydi. Bundan ortiq hunar bo'lmaydi deydi. Keyin payg'ambar alayhisolatu vasallam bir hadisda aytadilar, Nabiy alayhisolatu vasallam bir ajib va g'arib usulni bayon qilganlar, agar bir mu'min bitta
ikkinchi mo'minga, xoh u xotini bo'lsin, xoh uni boshqa erkak kishi bo'lsin, bilkul bo'g'iz adovat qilmaslik kerak. Uni bilkul tark qilmaslik kerak. Chunki agar u aytsa-ki, bunda hech qanaqangi yaxshilik yo'q desa, unaqa narsa bo'lmaydi. Agar sizga uni bitta ish noma'qul kelgan bo'lsa, undan bitta ma'qul kelgan bitta ish ham topiladi. Qo'yat baraka va taolo Qur'on Karimda u siz xotiningizni yomon ko'rib turgan bo'lsangiz, va asa antakrahu shay'an va yaj'alallohu fi khayran katiran. Juda ko'p narsalar dunyoda bor. Siz yomon ko'rasiz-ku, lekin Qur'on Karimda ancha yaxshi yillar joylab qo'ygan bo'ladi. Seni xotining xunuk bo'lsa, xafa bo'lmagin, deganlar. Hazrat Abu Hurayra aytarkanlar, xotining xunuk bo'lsa, xafa bo'lmagin, hali chiroyli bola tug'ib bera xursand qolasan deganlar. Ya'ni bir yomonligi bor odamda yaxshiligi ham topiladi. Uni butunligidan yomonlik topdirib, undan kechirmaslik kerak. Endi inson, janob Rasulning gaplari shundayki, inson bir vaqtiki dunyoda ikkinchi bir odam bilan yashar ekan, uni bitta yaxshi ishi bo'lsa, undan bir yomon ish narsa ham topiladi. Endi bir yomon narsani ko'rib qolayotgan bo'lsa, mutlaq uni yomon ko'rib kechirmaslik kerak. Balki darhol uni yaxshi ishlarni xayoliga keltirish kerak. Chunki unda qandaydir bo'lsa bir yaxshilik bor-ku. O'sha yaxshiligini o'ylab turib, Xudoga shukr qilish kerak. Inson qanaqangi bo'ladi? Insonning noshukurlik degan tabiati uni tinatida yaratilishda bo'lganligi uchun 2-3 ta ish agar nomaqbul kelsa, tamomiy dunyo ishi yaxshi ishlar bo'lsa, bitta-ikkita ishlar agar ranjib qolayotgan bo'lsa, hamma narsa esdan chiqarib turaveradi. Hech qachon yaxshilik tarafiga e'tibor qilmaydi, tavajjuh qilmaydi, e'tiborini qaratmaydi. O'shaning uchun doim yig'lab o'tiraveradi. Lekin dunyoda Xudoy taborak va taolo yaxshi bilan yomonlikni birga yaratgan. Faqat kunduzi yo'q-ku deydi. Kecha ham bor-ku deydi. Faqat yoz bormas-ku, qish ham bor-ku deydi. Faqat ko'rgan qosh ko'zlar hammasi ham chiroyli emas-ku. Ichida xunuklari ham bor-ku deydi. O'shaga o'shagan bitta insonning ham fe'lining ichida yaxshisi ham bo'ladi, yomoni ham bo'ladi deydi. Dunyoda battaringni battaring iflos bir yaramas kofir fosiq bo'lsa ham, undan ham bir yaxshi narsa topsangiz bo'ladi. Qanday bir narsa topsangiz, oxtaraman desangiz, yaxshi narsa chiqaveradi. Biz topolmaymiz xolosda. Bunaqa sifat asosan payg'ambarda bo'ladi. Yomonlikni yaxshiladi-yu, yomonlikka e'tibor qilmaydi-yu, yomonlikdan o'zini g'aflatga soladi-yu, lekin yaxshiligini ko'rib qoladi. Iso alayhissalotu vassalom ashoblari bilan ko'chadan ketayotganlar, bir it harom bo'lgan, iflos it yotibdimish, sasib ketibdi. Ashoblar hammalari burnini yotib, bay-bay sasiganini badbaxti ey desa, Iso alayhissalotu vassalom payg'ambarda undan yaxshi narsa topishi kerak. U yomonlikka nazar qilmaydi ular, yaxshilikka nazar qiladi. Itga qarasalar hech kim baxtiyadigan joyi yo'q hali ketdi-da. Ne qarasalar tishi oq ekan, ve tishini oqligini qarang degan ekan. Shu darajada yaxshilikni topishga harakat qilish bu payg'ambarona sifati bu deydi. O'sha xotindan ham shunaqa topsa bo'ladi bir yaxshi narsani. Siz bilan biz noshukurlikni faqat yomonligini ko'raveramiz-ku, yaxshilikni ko'rmaymiz u bechoralar deydi. Inglizda bitta maqolni sizga aytib beraman deydi. Inglizda maqoli agar shu kofirning gapi lekin payg'ambar alayhissalotu vassalom hikmat mo'minni yo'qotgan narsasi bo'ladi, qayta topolsa ham uni olishga haqdor deganlar. Buni xoh ingliz aytsa, xoh boshqasi aytsin. Qayerdan topsak ham olishga biz haqdormiz. Inglizni bir maqolni eshitib qo'ying deydi. Buzuq soat ham deydi. Buzuq soat ham bir kunda 2 marta to'g'ri gapiradi deydi. Bu maqolda buzuq soatdan, ya'ni buzuq unda hech narsa ish yaroqli joyi yo'q, hammasi yaramas tugab bo'ldi. Lekin o'sha ham bir kunda 2 marta to'g'ri gapirib qo'yadi. Bu nima degani? Masalan, soat mana 15 ta ham 10 bo'lsa, to'xtab qolgan bo'lsa, hozir to'g'ri gapiryapti. Ertaga shu vaqtda to'g'ri gapirib turar, ertaga kunduz ham shu vaqtda to'g'ri gapiradi. Tushunarlimi? Nima kirsa soat 10 ta ham bo'lsa, 10 ta ham 10 ga kelgan bo'lsa, masalan, ya mana soat 10 ta ham bo'lsa, vaqtni to'g'ri turibdi. O'sha yerda to'g'ri gapirib qo'yadi. Buzuq soat bo'lsa ham bir kunda 2 marta to'g'ri gapirib qo'yadi deydi. Ya'ni bu yaxshilikni oqtaring demoqchida. Yaxshilikni oqtaraman desangiz, hamma odam yaxshilik chiqaveradi. Endi Xudoy taboraka va taolo hamma narsani dunyoda yaratgan bo'lsa, hamma narsani Xudo yaratgan, Xudoy taboraka va taoloni saligina ishi ham hikmatdan xoli emas. Hojidan Xudo rahmat aytarkanlar. Pashta g'ing'il uchib kelsa, buni nima hikmati bor ekan desa, o'shani tuyib turib, qattiq aralashtirib qo'liga xizmati qo'lidan ham jun chiqaraveradi deganlar.
Sakalı yok adam çıktı, yiyemezdi ki kaşarına izi durup, katkarlaştırsa, saç çıkmaya kadar saç çıkarardı, o peşini makarı ütü durursun da. Kudana her bir yaratken derslerinde hikmet var onun. Aşaf Ali Tanrı'yı rahmetullahi aleyh eterdiler deyirler. Bir hatun varken daim duruşarken, yeri bilen. Kırıp gilerken, duruştu başlarken. Keçesi ikinci gün gideceğinken. Bir gün iki defa etti ki, bu ceremez hatun eken bunu kol vermeyiz mi? Talağını bir vermeyiz mi? Bu huzurlukta cevabını içti, bu şeytene kelle. Talağı bir ilişki olsan, talağı bir ilişki olsan, talağı bir ilişki güden kul edersen. Lekin gel şu yerdeki, bu ayolda yüde kub yamanlıklar, harablıklar görünedir. Harablıklar. Lekin bunda bir şunda sıfatı var. Şunda bir vasfı var ki, onun sebebinden ben hiç amını takdım. Hiç amını takdım imamını. O şu ki, Allah-u Teala bunun yola fazlalığıydı belli. Eğer bir farz bana kamalı gitsem, 50 yıl yok, eğer kamalı yok, gitsem, yukarı gitsem, ama bilemem ki, benden başka bir kuzdan taşlamaydı. O yola fazlalığı için her yamanlığı geçip olurum. Tahanevi İmam Asma'yı da bir nesne şikayet ederler. Ve nihayet de güzel, çıralık, akıllık dağına adam varken, hatını yaramaz, nihayet de hunu yiyken, yerde bir dinge almasakken, daim cencel oluştu. Bir kişi kirip, talakı var işte, tavsiyasını kıyamayken, talakı var yani şunu dedi. Neyse, şimdi bir şey etken ekeller. Beni dedi, Kudaya bir yapmaya işim var ki, şu hatını Kudama görüp bana kıyamayken. Bu hatında Kudaya yakın bir işi var ki, bunu ben biliyorum bana kıyamayken. Bu hatun beni azabı, ben onu savabım dedi. Bizimki savab beni, onun beni azabı. Talak kılıçken bir bahane giriyor dedi. Bahane yok ki dedi. Hz. Mirza Mezheri canı cananını bilmez mi dedi? Kanak azab bugün, kanak avliyaullah bugün. Hz. Mirza Mezheri canı cananı bizde büyük zatlardan bugün. Geçen bu kişinin kıssatını verdi. Hz. Tabiatı şunu deyin nasıl bugünken, bir günü bittiğinde üstülerine çoğuşa bir yapı getirdi. Yapın yuvatı sellerdi. Uzunlar çoğuşa bir yapı koyuptu. Çiğ var, yengitki bir var diye yapı koyuptu. Yeterler müridlerini aldı ki çıkandı, kuzlar kızar yuvatı gelmiş. Tabiatı nazilini bayan kıl yaptı değil mi? Kodda pirdi tabiatının dünya aşığı nazilini kalın. Pirler, şakırlar ayırdı ki müridleri, Hazreti dipte, kiş kurun sokattılar mı? Kuzlar kızarıp getirdi dedi. Yok, sokat çıkıyor hali çoğuşa bilen gitti. Uğulan mı? Hani ne uğulanmış? Şu çakını sen kışır atıp gene geldin. O şey çakını kışır atıp gene geldin. O halen bir çıkan tabiatı nazik adam hatın nihayet de yaramaz bu gene geldin. Geçen eti verdik. Daim yerteler Bamdat bu genden ki bütün müritlerini der o cönet erkenler var. Ayağını aldı ki bağırıp yani hatırlarını aldı etebilir de. Mine hatını yani ayağını aldı ki bağırıp bölüp yiyince yakşı yatıp durup bilen mi kendi cönet var erkenler. Yani dünya aşığı kayı derecede nazik adam kanak yaramaz hatımla yaşayken. Varıp, şagirdler varıp, ayağa yaşlı mısınız? Yaşlı yaptı biz mi? Hazret soru yaptılar. Mesela, hazretin bulup hazret sıkıyor. Hem biz kaç canlar dedi. Yaramaz. Dünyada başka adam yok muydu ki herif ilim aracı? Elimi kol veriyorsan bu cinli yok işte sesi yok onu dedi. Sokup sokup. Oy oy oy, ayınca daha kendi kayıt bile oradan hazretle etenmezken. Yine bir nesan bilip koyuş gerek. Buranın hakkı da yaman yap, sizge yetip geldi mi? Sizi içtiniz mi? Yine bu arabaya size bari yetkileceksin mi? O sizge bir taş, adamga taş atken eken, taş yolda çıkma eken, siz apı yer rüyası eken, kaytan diye. He? Yani onu yetkisi bu meydan öyle de. O maktabı saza var içmez o. Kursan kılıyken, onu kongrenin hapa kılarsın. Sadiye dedi ki, ey bülbül dedi, sen yaşlılığı haberini yetkisi olur, yamanlılığı haberini uz bayı olur, bayı yetkisi dedi. Yani. Sen bülbüllü kılı olur, yaşlı haberini seyreye yetkisi olur, sen yaman haberini koy, başkalarını bülü, bayı olur, bayı şey olur sen dedi. Ulan haliki bir çare, ay sen bu kişi hapa okumazsın, bin diyemezseken, Hazreti. Bir patan müritleri bularken, patan bitirip, avvandı saddasını etedi. Hindistan'da yaşaydı yani. O şey meşgul onun kino aktörleri, hemen patan bulardı. O şey patanlardan bir tanesini, Hazret bir günü öyle ki her günü varıp geliyor, adam yokken patandı cüneti varıp gülerdi. Varıp gülüp geçe ayın yaşı attırıp gülerdi. Varıp ayağa ayağa Hazret soruvaldılar, yaş tam attırdı var değil mi? İşte, oy merazılar sallam, ona kadar çiçek karga su günü götürdü. Yaramazdı şu adam, sallam kul bir ürsem mi? Piri olup piri karısı koyuyor, hemen edip sokup
Ebu çatakken bu ayet bitti o kere katı verip tasarırken. Hazret bitti bu hatizi bana yasam ya suki verdi bitti. Bu koyu var mı istemez bitti. Diyerek Hazret bitti gene beni kimdi bilesen dedi. Dünyada sizde hangisi yok Hazret dedi. O şey hatında yaramaz illaki sabır kılıç ne oluyor ben? Eğer bir gün Bağdat'taki halini soramaya koysam düşüp gitmem derecemden dediler. O şunca yaşlı kıyam bana şu dereceyi kurtarıyor hatında demeyim ben hala havalı soramayayım ben. Ben sık sık sorgu orada ben soruyorum hala havalı. İnkariha minha hulukan raziye minha ahar. Cenab-ı Hak derler ki eğer bir kişiden o cirken edigen bulsanız yapma edigen bulsa razı bol edigen bulsa hulukiyizden bundan bana tapıladı derler. Tapıl falan. Endi ana shunaqangi ishlar bavo xonadonda ba'zi janjallar bo'ladi. Bu ishdan xoli emas. Chunki har kuni bir ish takrorlanavergandan keyin har kuni siz etalashib jiyirgan qoshni ko'rgandan keyin odam ba'zi urushmay turolmaydi. Urushadi. Lekin yo u tarafdan yo bu tarafdan bir qandaydir noshariy gap boshlanadi. Uni oxirini, ya'ni odob berishlik, go'zal axloqlar bilan uni tarbiyalashlik yo'llarini Xudo taolay va taolo o'zi Qur'oni Karimda o'rgatib o'tadiki, "Vallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil mazaji'i wadribuhunna" debdi. Xudo taolaning gapi. Qaysi xotinlaringiz sizlarga aytganlaringizni qilmasa, gapingizga bo'ysunmasa, unga nasihat qiling deydi. Nasihat qilish degan narsani er va chaqardi o'zi bilmaydi. Halol haromni bilmaydi u. 70 yil kirib bola qilib yashab qolib haligacha g'usl qilishni bilmaydigan odamlar. Xorazm taraflariga borsa 70 yil kirib hali nikohda yashayotgan xat odamlar bor. U Xudo taolosi aytayotganki nasihat qiling unga deyapti. Halol haromni o'rgating, Xudodan qo'rqiting, uni oxiratdan qo'rqiting xotin. Mani otimni er deydi. Janob Rasulullohni agar birovga sajda qilishga, buzishga haqqim bo'lganda xotinlar yerga sajda qilsin deb aytgan bo'lardim. Maylimi, yaramasmi, lekin men o'zimga yarasha o'zimga maqomim bor mana degan nasihatlarni qilish kerak. Nasihat qildingiz o'ylanmadi. Nima qilasiz Xudo taolo? To'shagingizni alohida qiling. To'shagingizni alohida qiling. Hovlidan chiqib ketmaysiz. Hovlidan chiqib choyxonada yotmaysiz. O'sha uyda o'zida to'shagingizni alohida qilib yotasiz. Nari borganda bu uyda bo'lsa, yonidagi uyga kirib yotasiz. Lekin bu asnoda salomlashdi, gap so'rasa gapiga javob berishni tark qilmaysiz deydi. To'shakda alohida qilasiz. Ayg'ot ketib bo'lmaydi. Keyin bunda ham yaxshi bo'lmadi. Agar ozginagina vijdoni bor xotin bo'lsa, avvalo nasihatni o'zidan yetish kerak. Unga ikkinchi zarba to'shakda alohida bo'lganda, u ikkinchi zarba unga tegishga shu bilan o'zini o'nglash kerak. Lekin u xotinlar nihoyatda yaramasligi o'sha to'shakda alohida qilish bilan o'ylanmagandan keyin, bu e'tibor bo'ldi, endi uring deydi. Endi uring deydi. Urganda ham u yoq-yoq izi qoladigan emas. Ozor berish niyatida emas. Yerimdan kalta yedim degan narsani xayoliga keltirishlik uchun uriladi. Ya'ni bitta shapaloqga yetadigan bo'lish kerak. Betiga emaslik o'shanda. Janob Rasululloh ayolni ham, hayvonni ham hatto betiga urishdan qaytarganlar. Qo'y burishlar bor, qo'y uraveradi, qo'y betiga. Ot haydaydigan otni betiga uradi. Eshak haydaydiganlar tayoqlar so'raydi, eshakni betiga. Demak, Xudo taolo va taolo har narsani yuziga urishdan harom qilgan. Janob Rasululloh betiga urmaysiz lekin dedilar. Uni og'ritmaysiz, qonatmaysiz, faqatgina odob niyatida uni urasiz. Endi bitta ish o'sha izidan chiqib ketganligi uchun izidan chiqib ketganlar. Biz uchun bizga Xudo taolo nasihat qilasiz, joyda alohida qilasiz, urasiz desa bizga birinchi urushdan boshlanadi. Hamma ish bitib bo'lgandan keyin oldingi yarni o'dirlar kirib olib keyin. Nasihat keyin bo'ladi. Nasihat oxirida bo'ladi. O'shanga hech oilada narsa yo'q deydi. Keyin birovni o'rtaga qo'yiladi. Asl birovni o'rtaga qo'yish birinchi bo'lish kerak. Ikkita odam yarashtirgan. Hamma ish bo'lib, uchtalag'i bo'lib ketgandan keyin yarashtirgani mahallalardan bo'lib yuraveradi keyin. Bizni Xudo rahmat qilsin, doktorimiz doktor Abdulhay rahmatulloh alayhi Xudo taolo uchun darajasini baland qilsin. Aytarlar go'yoda ta'lim tarzida aytarlarki, xotinim bilan yashaganimga 55 yil bo'ldi deydi. 55 yildan beri yashayapman. Xotinni urish, xotinga g'azab qilish adab bo'lsin. Ohangimni o'zgartirmaganman, Allohimga qasam deydi. Ohangimni ham o'zgartirmaganman men deydi. Demak, o'sha ihson maqomida-da u. Hali maqomga chiqib olgan bular. Xudo ko'rib turibdi-ku, Xudoga nima deyman men?
Hazrat Imom Rabbani aytganlarki, o'zingni qul ostidagilarga, xotiningga, bola-chaqangga o'z zulm qilishda xayolingga shayton olib kelgan vaqtida bir o'zingiz bilan Xudoning o'rtasidagi ishlarga bir qarab qo'yinchi deb aytganlar. Shu Xudoning nechta aytganini qilib yuribsiz. Sizni borayni yaratganingiz yo'q, xotinni siz yaratganingiz yo'q, sotib olganingiz yo'q. U birovning qizi u. O'shandan ham siz shunday narsalar talab qilyapsizki, o'sha ishlar o'ndan biriga Xudoga qilganingiz o'zi aslida. O'shaning uchun Ali bizot aytadiki, men Xudoga bo'ysunmay turganligimni, gunoh qilib qo'yganligimni, eshagim ham menga bo'ysunmay qolganini bilaveraman degan. Eshagim aytgan tarafga yurmay qoladi. Xudoning aytganini qilmagandagi. Siz qachon siz boshqalar sizga aytgan aytiqlar, qachon siz Xudoning aytganini qilsiz keyin bilardi. Deydi. Men ham biror marta xotinimga qattiq gapirmaganman, lahjamni ham o'zgartirmaganman. Xotinim ham menga biror marta suv ham bering demagan hatto. O'sha xotinimga kelib yurganda o'zi mindan yotdi. Farosatim bilan. U ham o'zini farosatidan meni zo'ratmagan hech qachon. Dunyoda men mahdum bo'lib kelmaganman deydi. Mukshatirgan. Mahdum bo'lib kelmaganman, men dunyoda xodim bo'lib kelganman. Xodim turib xizmatkorda aytadi. Mahdum deb turib xizmat qilinay turgan odam deb aytadi. Tepadagini mahdum deydi. O'sha mahdum keyin borib biz tilimizda mahsul bo'lib ketgan. O'sha asli mahdum o'sha. Xizmat qilinay turgan odam. Men dunyoda mahdum bo'lib kelmaganman, men dunyoda xodim bo'lib kelganman. Begonaga xizmat qilgandan xotin bola-chaqaga xizmat qilgan yaxshi emasmi dedi. O'sha kishi bir hazrat she'rni o'qiganlar, "Ditasbihu sajjoda u dal qinis" tariqat va juz xizmati xalqini. U sajjoda u joy namozilgini tashab qo'lda tasbih o'sha yurishni tariqat emas. Xalqi xizmatdan boshqa tariqat emas u. Xalqi xizmatdan boshqa narsani otin tariqat demaydi. Asl tariqat deb turib, xalqi xizmat qilishni aytadi deydi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam bir hadis muboraklarda aytgan ekanlar, yaxshilab eshitib oling deydilar. Va nasihat qilgan aytgan ekanlar, hazrat ulamodagi men sizlarni xotinlaringizga yaxshilik qilishga nasihat qilaman. Bu nasihatimni qabul ham qilinglar. Xotinlar sizlarni qo'llaringizda muqayyad dur dedilar. Muqayyad, ya'ni qamoqda o'tirganda qanday narsa aslida. Xudo rahmatsin. Hazrat Ashraf Ali Tahonaviy rahmatullohi alayhi bir gapini yodingizda saqlab qoling, juda ham chiroyli gap aytgan ekanlar. Shu payg'ambar alayhisolatu vasallam shu hadislarda, hadislarni o'qiganda o'zlarini yo'qotib qo'yib turib bir narsa eslari kelgan ekan. Xudoy taboraka va taolo aytganki, er bilan xotinlik muomalalaringizni o'rtasida o'ylab qarasangiz juda meni tanitib qo'yadigan narsalar bor sizga deydi Xudo. Er bilan xotinlikni o'rtasidagi ishda Xudoni topamadigan odam o'sha yerdan topib qo'yaveradi. Tahonaviy Xudo rahmatini tarkanlar. Janob Rasululloh alayhi gaplarni ostidagi xotinlar sizlarni qo'llaringizda go'yo cho'riday narsa u, qamoqda turganday narsa u, uni yaxshilik qilinglar bunga degan hadisni o'rgatgan ekanlar. 17 ga 18 ga kirgan qiz deydilar. Gapni go'zallikni qarang. 17 ga 18 ga kirgan qiz siz uxlab 7 tushingizda ko'rmagansiz. 7 uxlab 7 tushingizda ko'rmagan begona ayol o'zingizni bag'ishladingizmi desa bag'ishladim degan bir og'iz gapiga vafodorlik uchun dadasini, ayasini, uyini, mahalla ko'yini, shaharini, aka-ukasini hammasini tashlab kelib sizga bo'lib o'tiribdi deydi. Bir og'iz gapga vafodorlik uchun ishlarni qilyapti. Qaydan? Bag'ishladim deb qo'ygan gapi uchun shunga vafodorlik uchun men hammasidan ketishim kerak bo'lardi. Buniki bo'lishim kerak degan gapni o'yiga kelib hammasini tashlab senikida o'tiribdimi? Sen badbaxt La ilaha illallah Muhammadur Rasululloh dedingulek Xudoniki bo'lmading deydi. Bag'ishladim deb qo'yib, bitta badbaxt rasvo er uchun bo'lib o'tiribdi u. Sen dunyoda eng buyuk kalimani aytdingulek Xudoniki bo'lmading sen deydi. Xudo uchun hammasidan kechib yorolmading u narsalarni deydi. Ko'rasanmi deydi. Xotin sen uchun nechchi-nechchi qurbonliklarni bergan. Nechchi-nechchi narsasidan sen uchun kechib yorgan. Sen ham endi uni har bir yomonligini ko'rolmaydin deydi. Agar bilfaraz muomala teskari bo'lib qolsa-chi? Teskari bo'lib qolsa qanday qiladi?
senga aytilsa-ki, sen xotin olasan-u, lekin xonadoningni tashlaysan. Dadingni, ayingni tashlaysan, mahalla ko'ylagini tashlab, hammasini tashlab, xotinni ko'chib ketasan. Qanday mushkul bo'lardi? Ha? Bitta begona, ajnabiy bir muhit, ajnabiy odamlar, ajnabiy bir hayot muhitini ko'rmagan xonadon qanday mushkul bilan yashardi? O'sha mushkul o'sha bechoraning boshida bor-da endi. Hamma narsadan kechib o'tiribdi, tanimagan odam, umrida ko'p gaplashmagan odamlar, seni ham tanimasdi bir soat oldin, dadang bilan ayingni ham tanimasdi, seni fil qo'yidan umuman bir xabari ham yo'q edi endi. Shuncha narsaga ko'nikib ketishligiga ancha yillar kerak unga, deydi. Undan keyin payg'ambar alayhissalotu vassalom bir narsani gapirganlar. Kitob sahobi aytadiki, mana shu narsalarni gapirsangiz, ba'zi odamlarni achchiq chiqadi. Nima? Laysa tamlikuna minhunna shay'an g'ayra zalika. U sizlarning uyingizga kelib, qulday bo'lib, cho'rday bo'lib qamalgan odamga o'sha o'tiribdimi? Uyingizda o'tkizib qo'yishdan boshqa narsaga u ayoldan siz egalik qilolmaysiz debdilar. Tushunali bo'ldimi? Siz uni uyingizdan chiqarmaslik sizni haqingiz xolos. Boshqa narsa undan talab qilolmaysiz. Mana shu dunyoga muvofiq fuqahoi ikromlar mana bu masalani bayon qiladi. Lekin nihoyatda nozik masala, qattiq e'tibor bilan xulosalar. Mana shu narsani bayon qilsangiz, juda ko'p muttaham odamlar norozi bo'ladi dedi. Chunki shariatni bilmaydi. Tashqaridagi birodarlar, tarkib tekrorlab o'tadi. Ha, u masala shuki, uyda ovqat pishirishlik xotinni vazifasi emas. Tushunali bo'ldimi? Janob Rasul aytadilar, uyingizga o'tkazib qo'yishdan boshqa narsani undan talab qilolmaysiz deyapti. Bu gapga kim qarshi bo'ladi? Kim norozi? Janob Rasulning gapiga. Uyda ovqat pishirishlik xotinning vazifasi emas. Ya'ni shar'an u fariza vazifa unga oid bo'lmaydi. Balki fuqahoi ikromlar shu darajada yozadi. Masalan qarang. Ayollar ichida ikki qism ayol bo'ladi. Bir qismi ayollar ularki o'zini uyida yurgan vaqtida kelin bo'lib tushgan oldini ovqat pishirib yurgan, ovqat pishirishni biladi. Oshchisiz, osh tushib olasiz, tushib olani qilib beraveradi. Yana bir xotin borki, umuman uyida yurgan erkak qiz bo'lib o'sib qolgan, tuxum qovurishni ham bilmaydi. Balki o'sha uyda dadasini ayasi xizmatkor qo'yib, uyda ovqat qildirib yurgan emas, ayasi bilan dadasi o'zi ovqat qilib yer yurgan. Bu ishni qilmagan. Ikkinchi qism ayol. Qaysi ayol? Ovqat pishirishni bilmagan ayol. Bitta erkakning uyiga xotin bo'lib tushgandan keyin qozi ham dina uni bo'yniga ovqat qilib berishni vazifasini ilib qo'ya olmaydi. Tekrorlab gaplashinglar. Tushunali bo'ldimi? Uyda yurgan vaqtida ovqat qilishni bilmagan xotinga yerda uyga kelgandan keyin hech kim ovqat qilishni bo'yniga ilib qo'ya olmaydi uni. Shariat ham, diyonat ham. Diyonat bilan diyonat va qazo masalalari deydi. Qozi ham bilmaydi uni. Nisob jihatini olganingizda ham uni bo'yniga bu narsani ilib bo'lmaydi. Balki nima qilasiz? Ovqat pishirishni bilmayman desa, kimdandir ovqat pishirib kelib, shu xotinni ham o'qitma qilasiz, ovqat bilan ta'minlaysiz. Endi bir qismi ayollar bor. Uyda ovqat qilib yurgan, uyda ovqat qilib yurgan ayol. O'sha ovqat qilishni biladi. Unga nima deydi shariat? O'ziga ovqat pishirib yeydigan darajada masalligini hozirlab berasiz, lekin balangiz bilan o'zingiz ovqatni yana o'zingizga bo'lib qolaradi. U xotin faqat o'zini ovqatni pishirib oladi, xolos. Lekin masalligini olib kelib siz ta'minlab berasiz. Siz bilan bolangizning ovqatini yana kimgadir pishirib berasiz. Agar insof qilsa pishirib beradi. Bo'lmasa agar pishirmaymasa haqqi bor. Yana bir narsani bilib oling. Qaynangiz bilan qaynatangizning xizmati deydi, ya'ni xotinlar aytayapti. Yerda onasi bilan yerda otasining xizmati kelinga vojib bo'lmaydi. Agar vojib bo'ladi, o'zi kofir bo'ladi. Ma'lum bo'ldimi? Vojib bo'lmaydi unga. Endi kelin nima uchun xizmat qilyapti onasi bilan otasiga erda? Yer begonaga xizmat qilyapman, endi erim bilan erimda dastasi xizmat qilsa nima bo'lib tursa, savob ajr olaveradi. Gap qayerda? Vojibni vojib emasmida gap. Uni bo'yniga yuklab qo'ysa bo'larmi, shuni gunohkor desa bo'larmi, shu ish qilmay turganiga? Yo'q, gunohkor bo'lmaydi.
Tushunarli bo'ldimi? Faqatgina bu kishini aytmoqchiman degan gap shuki, u xotin o'ziga vojib bo'lmagan shuncha xizmatlarni ham qilyapti, yomonligini ko'rolmayman demoqchida. Vazifa asl vazifasi bo'lgan ishlarni ham qilib yuribdi. Unga faqat rahmat deyish kerak, xolosini ayb o'tirmaslik kerak endi deyapti-da. Siz bilan u faqatgina mana ishim vazifam uyda o'tkazib qo'yib chiqmagin sani deyishga haqqim bor xolos. Mendan boshqasiga qaramagin deyishga haqqim bor xolos. Undan boshqa narsa men undan talab qila olmayman. Xudo rahmat qilsin. Doktor Abdulhay sohib rahmatulloh alayhi bir odam kelib qo'l bergan ekan. Bu ayolamda ayoli ham qo'l bergan ekan. Ayollar tariqat bog'ida bir pirga qo'l bergan bo'lsa, pardani orqasidan kelib nasihat eshitadi xolos. O'zini isloq qiladi, nafsini isloq qilishni o'rganadi pirdan. Ancha yillar mushularining qo'llarida bilan murid bo'lib yurgandan keyin doktor Abdulhay sohib rahmatulloh alayhi bilan uyiga ziyoratga taklif qildi. Uyiga kelishib ziyoratda o'tirishgandan keyin ovqat nihoyat yaxshi bo'lgan ekan. Odatda u kishi ovqatni maqtar ekanlar. Janob Rasulning sunnatlari shu ovqatni maqtashlik. Ovqat maqtar ekanlar. Keyin pardani orqasidan kelib hali ayol assalomu alaykum hazrat debdi, salom bergan ekan. Qizim, tasannom, ovqatingiz nihoyatda shirin bo'libdi. Ovqatingiz yeb maza qildi dedilar. Qiziqdi-ku yig'lavoqda qildi bu xotin. Keyin shu tushunmay qizim nima bo'ldi? Tinchlikmi? Meni xafa qilayotgan birorta gap gapirdim degan ekan. Hazrat yoningizda o'tirgan muridingiz bilan 40 yildan beri yashagan bir marta qiyin ovqatni maqtamagan shu nomdan dedi. Shu gapni birinchi marta eshitdim. Ovqatingiz yaxshi bo'ldi degan gapni birinchi marta eshitib ko'zimga yosh quyibdi hozirdan dedi. Kitob sahobi aytadiki, ovqatni maqtash sunnat, u maqta janob Rasululloh sunnatlar. Yomon bo'lsa indamasdilar, olmasdilaru, lekin yaxshi bo'lsa maqtardilar. Hali odamni qilgan xizmatiga, xotiningiz qilgan ovqatingiz qilgan ovqatiga pul bersangiz olmaydi, unga bitta maqtov kerak xolos. Yashang deb qo'ysiz bo'ldi. Ufaqni maqsadi aytadilarki, delfinni ko'rganmisan, delfin o'ynatadiganlar sakrab chiqib, don balog'a shoyarasi deb qarsa, nimaga? Qayta tushgandan kichik balaqcha berib qo'yadi o'shanga. Maqtov bordi unga ham deydi, maqtov borligi uchun ishlarni qilyapti. Hayvon o'ynatadiganlar hammasi o'sha ishni o'qildirgandan keyin oldiga shirin narsa qandmi, bir narsa beradi, keyin qiladi u ham deydi. Uning hayvonni ham tabiatida shu narsa bor, qilgan xizmatiga tashakkur eshitishlarni xohlaydi, maqtovlar eshitishni xohlaydi. Barakalla, yashang deb qo'ysa, hali ha degan ishga madad deyilmi, dedi, tuyaga madad deyilmi, mana shunaqa bo'ladi deydi. Zubo amma naqdada bir xonadonga kirdim deydi, Amerikada deydi, kirsam deydi, bir narsa assalomu alaykum deb salom berdi-yu, aqa-baqa qarasam hech kim yo'q deydi. Keyin uyda egasi keladi, salom berdi, va alaykum assalom dedim, hech kim yo'qsa, qafasda yetib o'tib salom berdi dedi. Degan to'pida kishini qafasda to'tib bor ekan. Chiqib turgan edi, goodbye deb qo'yar ekan deydi. Keyin salom beradi. Bu qanaqa qilib o'rgatgan desam, hech bitta gapni o'rgatib, oldiga tirim dom berib qo'yib yorgandi, shunaqa bo'ldi-da, hazrat dedi. Bu hamma hayvonning tabiatida bor ekan-ku, yaxshi eshitgandan keyin bir maqtov eshitishdi, qilgan ishiga bir inom olishni xohlar ekan hammasi ham. Bizda ana shu ishlar yo'q deydi. Yomonligini aytishga kelganda sayra olamiz deydi. Sayra olamiz, bulbul bo'lib ketamiz. Lekin yaxshi ishni aytishga kelganda bu kadar. Nima hayronmanki, bizni erlarni yaxshi yerni maqtashga kelganda tilini nima saqo qilib qo'ydi ekan deydi. Nima uchun bular saqo qilib qoldi ekan deydi. Kitobda egasini shikoyat qilib, xafa bo'lib gapirayotgan narsalar shuki, Alloh rahmat qilsin, o'tganlarni hammasini tiriklarini Xudo taolo umrlarini uzoq qilsin. Men aytmoqchi bo'lgan narsam, odamlar shariat degan narsani bilmagandan keyin, Xudoning hukmini bilmagandan keyin hamma narsa odat to'ntar bo'lib ketdi. Avvalgidek emas dedi. Hamma ishlar avvalgidek emas dedi. Qovat ishlar boshqacha bo'ladi. Avval shamchiroq yoqsak, shishani ich qoriyardi, lampochkani ich qoriyardi. Gap qaringda. Shamchiroq yoqsak, shishani ich qoriyardi. Endi lampochkani ich qoriyapti deydi. Ich qoriymaydi, musini artsangiz toza qoladi. Lampochkani u oldingilarni ichini artish kerak deydi. Hamma narsa avvalgidek emas deydi. Avvalgidek birovda haqqini rioya qiladigan ham, xotinda haqqini rioya qiladigan ham qolmadi deydi. O'shaning uchun erlarga ham u sen a degan sado eshitiladi deydi. Xudoning haqqini Xudo buyurgan ishni xotinga qilmaganingizdan keyin undan ham sado tushunib bo'lib kelyapti deydi. Siz haqqingizni men rioya qilmayapti deydi. Lekin kitobda aziz sahobi Ashraf Ali Tahonaviy rahmatulloh alayhi bir gapni shu yerda keltirib yakunlabdi. Biz buni ko'p qaytaryapmiz. Tahonaviy aytganlarki, musulmonni xotinidagi xotinni dunyodan ketib topolmaysan. Bir bahsda xotinlar ham ishlayapti deydi. Aytib berasizlar-da. O'zini musulmonni xotinidagi xotin dunyoda yo'q deydi. Buni vafodorligida qangi vafodor xotinni siz dunyoda topolmaysiz deydi. Buni vafodorligi shu yerdaki
yerda xizmati qolib, yerda akasini kasbini ham ishtonini yuvib yuraveradi deydi. Soddaligi. G'ofillanligi. Buni soddaligi shuki, o'zi ota-onasini, yerda otasini xizmat qilishlik vojibmi? Ularni ham xizmat qilib, duosini olaydi, yuraveradi. Sizga bu qayta qarindosh urug'i kelsam, oldiga dasturxonni sop chiqib o'tiraveradi. 20 yil, 30 yil bir kafirde yurtaya getirdi, bir oruz hakkında ağır yaşa bir oranı, bu yerim kirlendi, bu küsü bir oranı dedi. Buna kadarlığı şu yerine. Yürüttük o. Ve halen ki kitab sahibi ne dedi? Tur aydan artık ki duvar açtı, yerli hakkında icazetsiz haram muttefakun aleyh. Tur aydan artık ki duvar açtı, hacge bu sevim dedi. Hacge var, ağız doyu, yedi doyu, yürüp ki mahçumlarınızı, hatın izin verirse ki gitmez. Tur aydan bir ağda hakkı var ki duvar oranı dedi. Ko'radim bu yerda. To'g'ri o'ylab o'tkazgandan keyin 6 oy, 7 oy, 1 yilgacha o'qib yetolmaydi. Endi bularning xizmati vafodorligi shu yerda yo'q, necha yil o'qib kelsa ham o'zi yerda xizmatni qilaman deb keyin yerda ota-onasiga ham xizmat qilib yuraveradi o'dinam bu. Shu qilgan xizmatlariga bularni soat 2 da keling, ularning yana xizmati nima? 2 da kelib ishni taqillasangiz ham chiqib qochaveradi ishingiz. 2 da kelsangiz ham qorningiz och bo'lsa turib ovqat qilib beraveradi deydi. Şu kıyam hizmetleri gibi bir şey rahatırlar, tülleri şirin bu gendiydi miydi? Tülleri şirin bu gendiydi. Ciddi kılıp etken yapılmaz. Ağzından Hazir Akam'a çıkıp bakan duasıyam kablo git kalardı dedi. Ciddisini koyun dedi. Hazir Akam'a bilmesin bir arasından yapıp duasıyam icabatı git kalardı dedi. Bunlar dedi. Saat 2'deyem, 3'deyem türüp hizmetinizi kılardı, avukatınızı kılardı. Gudur gudur dur ki hizmet kılardı. O çok gudurlaştılar bu merendeydi. Ne kadar vaxtada kemadiyiz, ne kadar kişilerdi, ne kadar kişilerdi, ne kadar kişilerdi, o kadar kişilerdi, ne kadar kişilerdi, bir de yapmadı bu. Şimdi ben o şarkı size kılıyapken demeydi bu. Şu iş yapırsam yapmazsam, şu ben vazifemde kılıyapken, şu işe sevap var yapken de kılıyorsa yok, indemese yok, yakın bu avliyalı derecesi makamda durup diyorsa. Şimdi bu hatırlar için kısaca anlaşımlar sayıdı. Lakin, bir hatırlayan mamalardan hakkıda. Lakin en zarar narsalardan bir tasarlık yapıp iş gerek. Hudaya tabarak ve ta'ala kıyamet kayıp bugende hatında şeriat yoluyla terbiye kılarken kılarmakan yerden bağırıp soruyordu. Huda zerren diyen sorayım ben dedi. Zerren diyen. Orta ayız oturuptu. Orta ayızı kıyımınım diye uzun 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 ne kadar uzun üstü ür dizim tartıp koyup ne kadar tartıydı bu şeriatı soruyordu. Ne var bu? Ne var bu? Ne var şimdi? Ne var bu? Ne var bu? Ne var bu? Ne tartıp koyuyorsun? Bu da soruyordu. Şimdi namaz kalmadı, sakal koyuva geldiniz. Kaçan karısı birinci safta oturanınızı, uzunluğu avliya akıllı kursatanınız, uzunluğu ahlı tahlı olduğunuz, bizden şimdi yok işler dediğimiz hemen ağzını yakalatanınızı, benim hatırımız, ben kendimiz, köçede işin ağzını, bu işimi ne yaptım? Bunu soramaydı mı o kadar? Şu niye? İmam Şükrü Hazreti Aşrafa'ya devam ederler ki, sen hacet khanına gir, senin kulağını lanet etsen, mescitte başını secdeye koyup dur, senin lanet etsen, hatırın kursa işin ağzını tutsan diye. İyi yaşı haletinde yapsan Kur'an'la ne kadar acılar sen dedi. Çünkü ben beni kılın diyorsan ne diyor? Bunları asıl bir şükür edin. Ki Kutiyan da ben kadı bir yandan durursak o kayıtlar yandız, kayıtlar yandız. Fakat ki şu nasıl hani gayretimizi kozgaçlığı için kayıtlar diyorlar, kayıtlarım ki kitabını sahiblerini, ustazlardan Hüseyin Ahmet Medani Rahmetullahi ve Vahiyelerin kayıtları olur, bu bir sikası çıkıp etti. Lekin nasihat bu kadar, yine tekrar buladı ki Hüseyin Ahmet Medani Rahmetullahi Hindistan'da azap duyan adam, katlı adam, büyük adam, namus öpeydi, uzun dünyada tahkatken alıp tarafı duyan adam. Şu Hüseyin Ahmet Medani uzlarını bir neşe şakitlerle vagonda kete duyan adam, poizde, bir kupede kete dursa, rubaralarıya bir angliçe adam, Uzbeyli hatunlar hazır, Uzbeyli kızı kelimesi namazdan diyen kızı arka milyon kelte yüklerini kiyip alıp Anglican'ın hatunlarına çıkıp Hindistan'da azat duyan büyük bir zat, katta alıp katta muhakkis durup arası çıkıp durup. Anglican'ın hatunlarından oturuyorlar ki Hazretini tanımaydı, televizyonda kurmaya, namını hemen işleyen Şeyhul İslam, Hüseyin Ahmet Medeni, Sehame bile diyor, kurmaya bilmeydi. Çünkü çürüsler nihayet de çürürlük adam, etrafında hemen meşagirler parvanı olup eylem duruyanını görüp, kime gel bu adam bu eylem tutasını tartı soraptı, kime şu çağrı etti? Zaten diyor, tanımayız mı Hüseyin Ahmet Medeni şu şu dedi. İyi, Hüseyin Ahmet Medeni şu mu dedi? Ki ne bu vaxtında bir tapyanlığına bölüp, bu şuradan bir meselede itirazını sağol verildi.
aytdiki, hazrat dedim, men sizni tanimasligim, men sizni tanidim. Bir masalada men sizga e'tirozim bor. Islomga e'tirozim bor, aniki, xotinlarini ko'chaga ochib chiqarib olsa odamlar, shu xotinlar ko'chada ochib yurganda begona erkaklarni yo'ldan urar ekan, rizoga da'vat qilar ekan, ularni tuzoqqa undar ekan, deb aytar ekan mullalar, islom olimlari. Mana xotinim bir chiroyli mana kalta yubkalarni kiyib olib, ochilib, sochilib yonida ketyapti. Aytingchi, poyezda yurgan birorta odamni qaysisini aytingchi, gunohga deb da'vat qilyapti hozir deb. Birtasi gunoh qilyaptimi? Zino qilyaptimi? Kim gunoh qilyapti? Chaqiryapti. Nima yomon tarafi bor? Endi xotin shunaqa qilib ko'chada aylanib ochilib yursa, bu hazratga e'tiroz qildi. Hazrat beparvo eshitdi. Indamabdilar. Gapiga javob ham bermadi. Bir soatlardan keyin hazrat shogirdlardan bittasiga limon choy qilib berdilar. Shogirdlari piyolaga shakarni solib, limonni parray-parray qilib to'rg'ab turganda, hazrat anglashanda og'ziga qarasa, og'zi so'kilib o'tirgan ekan. Limonni ko'rdi. Hazrat xudo rahmat, og'zingizga suv keldimi dedilar. Bo'yicha hazrat limon shunaqa narsa deb nordan narsa, tabiatda insoncha bir narsa borki, bu nordan narsa bo'lsa, tez og'ziga suv keladi dedilar. Kichkinagina limon joyi yo'q, suyuna qizlardi dedilar. Sani xotinni hali go'zalligi bor, husni jamoli bormi? Tirik bu jonni bormi dedilar. Qanday qilib birovlar oqini suvga qizdirmaydi? Ana shunaqadan andishaniq turib, siz bilan bizni xotinni o'z nafsiga tavakkul qilmaslik kerak. O'sha gunohga boshqalarni undaydigan bo'lib qolmaslik kerak. Asadlarni tahorat ahmoqlari yaqinlardan chiqarmaslik kerakki, xotining qizib ochilib yurdimi, baytullohda boshingni tiqib tursang ham sen xudoni la'nat desan deydi. Hajar asmasi o'pgani boshingni tiqib tursa ham sen xudoni la'nat desan. Chunki sen javobgar bo'lgan odamlar xudoni hukmidan tashqari turibdi. Sen o'zing xudoni hukmi ichida turganman degan bilan ular hukmidan tashqarida turibdi. Hammasi xudoga to'g'ri ham bilan hisob-kitobni qo'yadi. Aytilgan gaplarga amal qilishlikka qodirlar hammamizga to'g'ri kelsin. Duo qilaylar. Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah. Allohumma rabbana shafa'atana dinina alayhi vassalatu vassalam bi hurmat sayyidil mursalin. Allohumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda wa ja'al akhiratana khayran min al-ula. Allohumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad bi rahmatika ya arhamar rahimin.